Aleyküm çorak havuz obunacıları. İtibariyle üçü bana Toshkent viloyati Qibray tumani Mayskiyda joylashgan fermamizga keldik. Hurmatli obunacılar bana Rossiyskiyni. Zo'ri onani qonidagi shu yerda tug'ilgan-a shu. Mana ostlari mana solgan. Ostlari ham chiroyli. Mana ikki sigirimiz ham. Uzoqlashmay turing, ikki sigirsiz ham shuni anaqa qilaylik. Yonmay, ha, xuddi shundan tursa ham oldiga boradi ham. Mana ikkinchisi chiqadigan sigirimiz shved. Germaniyadan kelib, onani qonida shu yerda tug'ilgan. Ya bu prevozniy mi? Ya bu Germaniyadan kelgan ekan prevozniy mana hurmatli obunachilar. O'zi yundor. Mana hurmatli obunachilar. Rossiyskiy sigirimiz 25 million kami bor, o't beradigan joyi bor. Mana Germaniyadan kelgan prevozniy. Mana ostlari ham orqasi ana. Qaydan yetur, qaydan yetur. Mana chiroyli turibdi. Mana obunachilarimiz uchun. Mana haqiqiy ruchniy qo'lda soqsa ham bo'ladimi? Qo'lda ham sutkalar ham juda ham chiroyli ekan mana. Mana hurmatli obunachilarimizga 8 oylikdan o'tgan. Biri Rossiyskiy onani qonidagi tug'ilgan. Unimiz 25 million kami bor. Shvetimiz 23,5 million kami bor. Mana ostlari. Mana bismillah rohmon rohim. To'rt muchasi sog' salomat mana yugurishini ko'rasizlar. Mana yelindi, masalan, yelindi, mana qarang. Ashi haqiqiy mana. Xonadon bo'pti, shvetni udari ana yalponasi dedim. Ostini zo'r sotdi ko'z tegmas. Eldor aka? Mana 23,5 million kami bor. O't beradigan joyi, silib beradiganlari ham bor-a. Dastavkasiga kelishsak ham jo'natamiz ham. Kelishamiz endi. Mana hurmatli obunachilar. Rossiya haqiqiy udar. Bo'li olib ko'ringlar. Bundan keyin chiqadigan videolarimizni ham hozir ko'rsatamiz. Mana to'rt muchas sog'di, ana yurish chiqaring. Ajjonor. Mana ostini sig'magandan chotini orasini ko'ringlar. Hurmatli obunachilar, bemalol xonadon bo'pti. Qattan oyoq ko'tarmayapti. Bemalol torsi bo'ladi. Necha kun qoldi xudo xolasa? 2-3 kunda tug'adi. 2-3 kunda. Mana hurmatli obunachilar, ikkinchi partiya sigirimiz. Haqiqiy lider. Mana ikkinchi partiya sigirimizdan shved varianti. Bu ham yetilib qoldi. Ha, qarang. Voy maladis. Mana sizlarga hurmatli obunachilar, sigirmisan sigir. Germaniya. Necha chiqoringi bo'g'oz endi mana buni? Shved. Mana shvetimiz 2 chiqoringi bo'g'oz, hurmatli obunachilar. 2 chiqoringi bo'g'oz. Necha litr sutga bera olamiz? 30 taga. Voy jon. Mana bu qora shahzodamizni ko'ringlar. Qora shahzodaning partiyasidan nechta bor? Lider ha, bir dona. O'zi ham mana tanasi sog'lomda qarang. Haqiqiyda. Turishi qarang, turishi mana endi zo'r. Bemalol 30 ta beradi birinchi qoringa. Gollandiya ham Yevropa shahridan kelgan. Gollandiya? Nilagan hurmatli obunachilar. Bemalol kelib ko'rishinglar mumkin. Mana oyoqlari ham zo'r. Tanalari ham, oyoqlari ham sekin oyoq. Mana hurmatli obunachilar, ayt ko'z tegmas. Ana shved. Ketdi shved. Mana to'rt muncha sog' salomat. Birinchi qora. Turishi qarang, turishi qarang, ana qarang, ana qarang. Mana mana shundan bo'lsa, ana hammani xonadoni shundoq sigirlar to'lib tursin. Narxi kelsa necha bo'lyapti bu? 26 million. 26 million o'tib beradigan joyi bor-a? Mana hurmatli obunachilar, 30 litr sut bersa kerak? Ha, beradi. Shvetimizning narxi necha bo'l? 28 million so'ralyapti. Kelishadigan joyi bor, hurmatli obunachilar. Kelaverasizlar, xudo xolasa. Sigirlarimiz juda ham ko'p. Mana qatorda kichik qoringa bo'g'oz sigirlarimiz ham juda ham zo'rlari ham bor.
Xonadon nima endi shunday sigirlar to'lib tursa? Ayt mana shved, qani yurish qani shved. Hayt. Bo'l, razvorot. Razvorot. Shved narxi 28 million o'tib beradigan joy bor-a? Mana hurmatli obunachilar, shved 2-3 qoringa bo'g'iz, juda ham yirik narsa. Narigi shved bilan berigi shved solishtiradigan bo'lsanglar, ikkalasi ham Germaniyadan kelgan, Bavariya shahridan. Narigisi 23 million, 23 million 500 ming kami bor, 28 million kami bor. Kevurasizlar, xonadoningizda shunday sigirlar to'lib tursin. Omon bo'linglar.